Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibinde bulup atkan muhim haberlerine huzurunla sunuş kutlayışımız. Kanalımız tıklanlar, ekranımızı bulsun. Xitay xalqaro cemiyetini yeni bir qitim aldaşqa urundi. 20 noyabr Xitayning xalq to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Xitay xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash uchun atalmish Xinjiangning madaniyatini qo'g'dash va taraqqiy qildirish mavzuliq axtashliq kitob tarqatgan. Xitay Sharq Turkiston xalqining o'z til yiziqini ishlatishni cheklash, hatto ishlatganlarga jarimani qo'yish, Uyg'ur yiziqidagi kitoblarni yig'ib ko'ydirish qilmishlarini davomlashtirayotgan bir paytda xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash uchun mazkur kitobni tarqatgan. Mazkur kitobda Sharq Turkistonning hozirgi ahvoliga zid keladigan millatlarning o'z til yiziqini qo'llanish, ko'p millatlik davlatning til siyosati, millatlarning taraqqiyoti, davlatning gullanishi va ijtimoiy muqimligi munosabatlik ekanligi. Atalmish Xinjiangdagi millatlar o'zining til yiziqini ishlatishga ruxsat qilinganligi, Xitoy qonunida har qaysi millatlarning til yiziqini ishlatish va uni taraqqiy qildirish huquqi bor ekanligi qatorliq quruq safsatalar o'tirg'i qo'yilgan. Dünyanın her kaysi caylarda yaşayatkan muhacirettiki ziyaliler Xitayning Axtaşlıq kitabidaki bu sefsetelerige kattık inkas bildirdi. Govingui Xitay komünistlerinin cinayetini paş kıldı. 21 noyabr Govingui Xitayning Sharq Turkistandaki cinayetlerini yeni bir qitim paş kıldı. Amerika'da yaşayatkan Saudiger Govingui tünügün Amerika'da sözlügen nutkıda Xitayning Sharq Turkistonda elib berayotgan irqiy qirg'in qilish jinoyati haqida to'xtaldi. U so'zida Xitoy Sharq Turkistonda 1 milliondan ortiq uyg'urlarni lagerga tutqun qildi. Nurg'un ayollar, onalar mushu paytlarda bo'zak qilinayotdi. Bosqinchilik qilinayotdi. Xitoy televiziya kanallari, axborotlari, Xitoy tashqi ishlar ministeri qatorliqlarining hammasi yolg'on aytib, biz uyg'urlarni qayta tarbiyaladik deyotdi. Xitoy terrorlik siyosati yurgizayotdi. Kim hozirgi paytda qo'rqmasdan vatanga bora olayman deya oladi. Xitoy kommunistlari dunyoda qo'rqinch terrorlik paydo qilyapti. Xitoy dunyo xalqini qul qilishga urinyapti. Bizning aka-inilarimiz, aji-singillarimiz, tuqqanlarimizni turmaga solab to'xtab qolmay, chet elda yashayotganlarga mo tahdid selyapti deganlarni bildirdi. Muxbirlar Taklimakondagi atalmish ittifoq kentini ziyorat qildi. 21 noyabr AP News'ning xabarida bildirilishicha, Xitoy Sharq Turkistondagi musulmonlarni islomdan yenishga majburlamoqda. Xabarda Sharq Turkistonning hozirgi ahvoli haqida sinliq programma qo'shimcha berilgan bo'lib, programmada Sharq Turkistonning Taklimakon qumloqidagi ittifoq kentini tanishtirgan. Yangi hijratga chiqqan qarindoshlarimizga ma'lum bo'lganidek, Xitoy 2014 yildan boshlab Uyg'urlarni yumshoq vosita bilan assimilyatsiya qilish maqsadida Xotanga 600 kilometr yiroqlikdagi qumloqda atalmish ittifoq kenti qurib, haqsiz uy, ko'ktat teraydigan lapaslarni selib, Xitoy bilan Uyg'urlarni aralashtirib o'ltiraqlashishga, Uyg'ur bilan Xitoy to'y qilsa mukofot berib, rag'batlantirishga boshlagan edi. Programmada muxbirlar Sharq Turkistonning Taklimakondagi atalmish ittifoq kentiga berib, bir qancha Uyg'urni ziyorat qilgan. Ziyorat orqali muxbirlar Uyg'urlarning allaburun Xitoy tarafidan islomdan yanishga majbur qilinganligini bayqagan. Bir Uyg'ur muxbirning dinga ishonamsiz degan savoliga javob berib, "Burun dinga ishonatdim, hozir ishonmayman" deb javob bergan. Programmada yana milliondan ortiq Uyg'urlar lagerga tutqun qilingan bo'lsa-mu, biroq sirtda qolgan Uyg'urlarmo qattiq qiyinchilikka duch kelganligi, dinga ishonmaslikka majburlanayotganligi bildirilgan. Xitoy dunyo savdo tashkilotidan chiqarib etilishi kerak. BBC amerikalik maslahatchining Xitoyning dunyo savdo tashkilotidan chiqarib etilishi kerakligini ishorat qilganligini xabar qildi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Amerikaning savdo vakolatchilik ishxonasi seyshanba kuni Xitoyning tijoriy ijroatlari haqida bir dokulat e'lon qilgan. Dokulatda Xitoy tarafining savdo ishlarida texnika o'g'irlash va jasuslik qilish qatorliq qonunsiz qilmishlarini yanada davomlashtirayotganligi o'tirg'i qo'yilgan. Dokulat yana Xitoyning navbatdagi chat al shirkatlari bilan sheriklashishdagi bir qism o'rinsiz talablardan voz kechgan va buni umumlashtirish uchun bir qator va'dalarni bergan bo'lsa-mu, lekin Xitoyning bu va'dalariga ishonishga bo'lmaydiganligi eskartilgan.
Dokulat yana mezkur vakalatçilikning bu yil oxirida ochilgan G20 davlat yig'iniga qadar Xitoyning savdo ijroatlarida ko'zga ko'rinarlik o'zgarish paydo qilish uchun kuchaydiganligi tilga olingan. Amerika prezidenti Donald Trampning iqtisodiy maslahatchilar kengashining boshlig'i Kevin Hassett afendi bugun BBC muxbiri bilan o'tkazgan suhbatida Amerikaning Xitoy ustidan dunyo savdo tashkilotiga ariz sunsi o'tadiganligini, ammo ariz delosining bir taraf qilinishi uchun 5-6 yil vaqt ketkashga bu arizda erishildigan foydaning ziyonni qoplab bo'lolmaydiganligini eskartgan. Shunga u dunyo savdo tashkilotining tashkilot qoidasiga bo'ysunmaydigan va iqtisodiy jazoning tövelligi sababli jazodan qo'rqmaydigan davlatlarga qarata bir tadbir qo'llanish kerakligini ta'kidlagan. BBC'nin bugün bu haqda bergan xabarida mazkur maslahatchining bu so'zlari Xitoyni dunyo savdo tashkilotidan chiqarib o'tish kerakligining bir ishorati deyilmoqda. Amerika bilan Xitoy orasidagi savdo urushi davom qilayotgan bu mazgilda ikki tarafning harbiy sohadagi talash tortishlari davom qilmoqda. Amerikaning B-52 ikki tipliq ikki aeroplani egilik huquqi talash tortishidagi Janubiy dengizga qo'nib, uzun o'tmay, ya'ni chorshanba kuni Amerikaning bir aviamatkisi Hong Kong portida to'xtagan. Amerika dengiz armiya qo'mondonlaridan Karl Thomas bugun muxbirlarga qilgan so'zida Xitoy harbiy paroxotining bu yil 9-oyda Janubiy dengizda o'tkazgan xatoligini yana takrorlamasligini umid qildiganligini bildirdi. Filippin xalqi Xi Jinpingga qarshi namoyish o'tkazdi. Uyg'ur agentligi to'g'ridan xabarda bildirilishicha 20 noyabr seyshanba davlat ishlari ziyorati uchun Filippinga yetib borgan Xi Jinping yerlik xalqning noroziligini qo'zg'adi. Amerika ovozi to'g'ridan Xitoycha sahifasida 20 noyabr tarqalgan bir xabarda Xi Jinpingning Filippin ziyorati to'g'risida qisqagina xabar berildi. Davlat ishlari ziyorati uchun Filippinga yetib kelgan Xitoy raisi Xi Jinping yerlik xalqning kuchlik noroziligini qo'zg'adi. Yuzlarcha xalq qo'llariga har xil shiorlar yozilgan lozunkalarni ko'tarib, Xi Jinpingga qarshi namoyish qildi. Ba'zi namoyishchilar Filippinni sotmaymiz, mol bahosi va savdo kelishimi sababli davlatimizning egilik huquqining daxli taarruz qilinishiga yo'l qo'ymaymiz degandek shiorlarni to'plashdi. Namoyish haqida berilgan qisqa sindi ko'rsatilishicha, namoyishni bir qancha media qurilishlari rasmga olgan. Naq maydonda muxbirlarning ziyoratini qabul qilgan vatanparvarlik jamiyati bosh kotibi Linato Leysi Filippinni sotmaymiz. Filippinning egilik huquqini sotmaymiz. Egilik huquqimizni xalqimizga foydasiz mol bahosi va savdo kelishim nomlariga tegishmaymiz. Biz davlatimizning xayyo dengiz sotuvini qo'lga keltirgan qonuniy jihatiga g'albimizni qo'g'dishini umid qilamiz. Biz qonuniy jihatdan qo'lga keltirgan g'albimizni bu savdo kelishimi va Duter hukumatining o'z beshimchilik bilan elib berayotgan qurilish planlari tufayli bir yoqqa qayirib qo'yolmaymiz degan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh ertaki programmamizda ko'rishguncha sizlarni janobi Allohga topshiramiz. Shuna qilib programma oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.